Assalomu alaykum azizlar, qadri baland qadrdonlar. Bugun 14 yanvar vatanimiz himoyachilari kuni. Ushbu kun munosabati bilan vatan ichra vatan bo'lgan oilamizni posbonlari bo'lgan aziz erkaklarimizni bugungi bayram bilan chin yurakdan tabriklaymiz va ularga bir go'zal she'rni hadya qilmoqchimiz. Marhamat, oilamiz posbonlari, sizlar uchun. Uyimiz sultoni, oila fayzi, metindek mustahkam har aytgan lafzi. Farzandlar otasi ro'zg'orim naqshi. Begim, bayramingiz muborak bo'lsin. Bizni deb tong sahar ishga otlanib, kun bo'yi yurasiz charchab qiynalib. Farzandlar sizni deb yurar maqtanib. Begim, bayramingiz muborak bo'lsin. Har kuni sinovlar yo'llaydi hayot. Ba'zida g'olib u, ba'zan qilar mot. Jonim, o'zingizni qiling ehtiyot. Begim, bayramingiz muborak bo'lsin. Burgutday sarbaland lochinday mergan. Siz shersiz na'rasi yov dilin tilgan. Shukr, sizni menga Allohim bergan. Begim, bayramingiz muborak bo'lsin.